Onasiga otasi ko'rsatmagan joylarni ko'rsatdim onang skelarga, yaxtalarni borku. Otasi ko'rsatmagan u narsalar. Onang skelar yurgan joylar buni ketmon chopib onang ko'tiga dalada Kanalga cho'milib. Kanalda cho'milib loyqa suvga yopdi vayman. Qandaysan kusingovi manimsan? Ha, ko'z. Efir ketyapti-da. Ha, efir ketyapti. E, oxir aytdim-da, onangni sizga bo'ldi, qo'tag'imni qo'y. Tinch qo'yish, qo'tag'imda, jalab. E, onasini sizga o'ta yomon. Endi shuncha yildan beri qo'tag'imni tagida kun kechirib kelgan bachcha jalab. Onasini sizga bo'ldi, ha, o'zini yo'lida ketib. A, endi meni tinch qo'y. Qo'toq bormi? Har kuni meni sizga ertalab turadi, ovqat yemaydi Sardor. Video qo'ya. Обед da turadi Sardor. Kechki turadi Sardor. Oxiri so'kdim, e, onangni sizga bo'ldi qilay, gandon dedim. Конечно, конечно, конечно. Отписка qilib taylagan, man отписка qilib taylagan, отписка qilib taylay og'ziga sizga. E, men Bu davlat gandonlar qilib tashlaganman bularni, mana davlat qilib tashlaganman. Shu 600 ta 500 600 ta 500 ta odamchalari bilan o'tirib o'tirsin. Nima gap o'zi? Tog'siga soch qani? Sochni kusinga mana mana пиздец bo'ldi. Oy, bular пиздец. Jalab. Yaxshimisan, o'zing zo'rmisan? Mani земляк im zo'rmi, mani земляк im, mani земляк im qani? Земляк ing oldimda. Земляк ing oldimda. Buni qara, mana bu yoqdan bunisi, buni qara. Bo'laveradi, suko. Buni qara. Dadamsan, dada, dada. O'zing aytasan ғой, o'g'lim, o'g'lim deb. Dada. Shu bolasini cho'ng'aytib qo'ysin. Dadasini Ah, bola kuntik. Dada. Buni onangni sikaydi, rosa so'kdim. Buni qara nima deydi. E, dadasi so'ksa bo'laveradi, suko. Dadamsan, dada, dada. O'g'lim, o'g'lim deb. Dada. Dada deydi. Shu bolasini cho'ng'aytib To'g'ri, hozir to'g'ri сообщение qilding. To'g'ri сообщение qilding. Shu сообщение ngga jon bor. To'g'ri ayting. Ya, to'g'risida onasini sikay minnat qilish, narsa qilish emas, jalab. Onasini ko'tiga sikay bilan 30 ta odam bilan kuchi tanimagan loytomda o'tirgan joydan olib chiqib kelganman. Minnatni любой ni betiga gapiraman. Gandon jalab. Menga hech kas oshirib qo'ymagan jalab. Otasi ko'rsatmagan joylarni ko'rsatganman-da bularga. Endi onasini sikay bo'ldi, ha, o'zini yo'lida ketibdi. Meni tinch qo'y, qo'toq bormi? Har kuni chiqib meni bilan tema qilib, meni gapirmasa yeyolmaydi bular. Non ham yeyolmaydi. Meni gapirmasa bular tuz ham yeyolmaydi. 24 soat. E, bechora Sadri kelib menga bir подарка urib qo'yibdi ekan. Onasini sikay endi Sadrini so'kib yuribdi bular gruppovoy. Qo'tag'im deb Gandon, Gandon, fanatlar jalab. Sadri o'zi kelish qilyapti-ku, o'ta yomon deyish qilyapti kecha. Ha desam, ha Sardor jalni ustiga mani so'kish qildi, man jalni ustiga Sardorni so'kish qildim. Bo'ldi, u O'ta yerga yomon, borib, o'ta u yomon. yerga Mana borib Messiga dedi, bitta narsani uni aytaman, просто Messiga bitta- erkakligini man bildim deyapti. U bachani erkakligini bildim deyapti. Men o'ta yomon Sadrini bir oy so'kkanligidan keyin qaytarib so'kkanman. Sadrini o'zi so'kib yurgan meni. Sadrini Ha, ana shu bo'ldi, u tema закрыт, просто u o'zi uchun bildi. U o'zi uchun bildi-yu, keyin dediki, bilab ana shularni E, bu man odam, hammasini e. bitta tema qildim dedi. Любой odam o'zi uchun bilib qo'ygan. Любой odam bundan keyin ham bilsin. Bu onangni sikanglar meni gapirmasa och qoladi bular. Och qoladi. Men jalab ular meni urminim emas. Onasini sikay men dunyo chempionlari bilan o'ynayman. Dunyo tepasida turgan odamlar bilan o'ynayman. Любой meni признавать qiladi, любой meni taniydi, любой butun O'zbekistonni shunday nomidan chiqib, любой bilan solishaman, aqlim yetadi. Ularni ulashga ulash, ularni tanimaydi, qo'tag'ini boshiga ham bilmaydi. Odam qilgan menman onasini sikay bularni hammasini. Kuchli boqqan ekanman, kuchli. Shu paytgacha onasiga it boq, eshak boqqanimda onangni sikay eshak jalab ot bo'lardi, bu onangni sikaylar odam bo'lmaygan. Bu gandonlar odam bo'lmaygan. O'zi uchun bildingiz bitta подарка uchun, bitta подарка uchun dada deyapti, qayt deyapti, mani bular sikyapti. Dada qayt deyapti. Ibi onangni sikasan. Ha, video qo'ygan, video ori yo'q. Buni dadam, meni dadam, ya onangni sikay. Tavba qildim, oilasidan gapirmay, oilasidan gapirmay, yomon ko'raman birovni oilasini gapirishdi. Jalab otam deb videolar qo'yib, подарка uchun, pul uchun, voy itdan tarqagan diyonatsiz jalab. Oriyatsiz ominga sikaylar jalab. Bichda bular, bich jalab. Or Ko'rmagan. yo'q, nomus O'ta yo'q, yomon, bitta bular подарка ko'rmagan bular. Bular ko'rmagan jalab, bular ko'rmagan, bilan. Vatangado, Bilabodim bular vatangado ko'rmagan. Deyish qilyapti-da sani. Vatangado, vatangado deyish qilyapti. Onangni sikaylar borib non namakingni yedi-ku. Sen ayt mana shu Dubayga kelgan payt qanday misol? Ayt, onasiga, ota-onasi ko'rsatmagan joylar ko'rsatdimmi yo'qmi? Ayt qani onasizga. Mushuk bo'lsang, yuragingda bo'lsa gapir qani jalab. Mana, короче, ana shu yerga bo'ldi. Man bilan Ali borku shunday o'tib ketdik. San bilan shularni aka-uka qayerlarga olib bording bilan? Qayerlarga? Kaftallarning ichiga qanaqa taylading? Bu лодка ga qanaqa taylash qilding? Лодка ga qanaqa taylash qilding ko'tlarni bilan? Bilan san o'zing bagajga o'tirish qilyapsan. Bularni bilan oldinga bilan o'tirish qilding. Реально bilan. Ko'ralmaydi. Bagajga o'tirib haqiqatdan. To'g'ri. Реально, o'zim mana shu orqada joy bo'lmay qoldi, orqada o'tirib mehmon otangda ulug'ni mashinalarni ichidan joy, onasiga Nissan patrullarga o'tirg'izib panjalab, ko'ti ko'rmagan ona mashinalarni ularni. Mana seni zemlaging. Sigar, родной. Что, nazir bajomi koroz. A mo'ri man xudo xohlasa nasib bo'shay. Mo'ri, mo'ri. Ayva, ayva, alban chamada omdaraf, maga teng. A ana mumkin mo'rim, salika gapi koroz ana mumkin mo'rim man. Tamom. Bilat onasini emsin shu 2 yildan beri oldimda Samarqandni, Registonni kindigidagi bala bor. Jalab tojikcha bilmayman, bilat. Nima deb gaplashasizlar sizlar, men tushunmayman bilat. Yod beradi. Yod beradi. Inoya yegisi ko'ydan akor, yegisi ko'ydan akor. La. O'ta yomon, o'ta yomon. Onasini emsin 30-число kuni bilab o'dim. Tasavvur qila olmagan batiling bo'ladi. Tasavvur qila olmagan, dunyo ko'rmagan batil bo'ladi. Tomosha qilasan, xudo xolasa, tomosha qilasan. Onasini emsin, любой ni bitta gapiraman. Shuncha kundan beri meni so'kib yuribdi гандон lar. Oxiri bitta video qo'yaman, onasiga kun payakun video qo'yaman. Bori ham yo'q bo'ladi. Ko'tingni yo'lingda yurish jalab. Yo'lingda yurish. YouTube'lar bilan o'yin Qo'tag'im qilasanmi? bilan o'ynasin ular, meni qo'tag'im bilan o'ynasin. Qo'tag'im chiqarib qo'yaman, qo'tag'im bilan o'ynasin ular. 30 ga Yusuflar bilan o'yin qilasanmi? Yusuf bilan solishamiz jalab. Yusuf bilan solishamiz. Tamom, bu din naxu deb buga non berish qilmab din naxu deb og'ziga sikayga. Non berishi yo'q, o'tiradi jalab. 300 ta odam bilan yeyishga noni bo'lmaydi. Tomosha qilasan. Xor bo'lib ketmasa aytasan mana men aytyapman. Xor bo'lib ketmasa Tamom. aytasan. Xudo ko'rsatmasin, xudo ko'rsatmasin. Videosini ko'rdim, vatangado, patangado degan gaplarni gapirtirib video qo'yibdi. Onasini ko'tiga sika seni shu vatangado odam qildi. Seni yuruvding onangni siskaydi emas, seni shu vatangado seni mana shu Sardor seni odam qildi. Sardor qo'tag'ini soyasida kun kechirding shuncha yil. Ana kim mana oldiga bitta гандон da olgan onangni sikaydi. O'zbekistonga oyog'im yetgan kuni oyog'ini chopaman onang nomiga sikaydi. O'zbekistonga oyog'im yetgan kuni og'ziga sikaman borib. Bitta-bitta og'ziga sikaman to'da po'dasi bilan tomosha qilasan. O'ta yomonni gap. Hali ko'rsataman bu гандон larga qanday bo'lishini. O'zbekistonga boraman, men o'lgani ketmaganman. Boraman, bitta-bitta sikaman bu гандон ni bolalarim. Tomosha qilasan. Sabr, sabr. Nargilar emas, to'rtta pul uchun uyimga kelib, qo'toq boshdi bolalari, гандон ni bolalari. Eshitdi. Пустослов ебанутый lar jalab. Dadajon, meni Dubayga olib keting. Dubayga borib turib ko'tingizga paxtani qo'yaman. Uyingizga borib mardikorligingizni qilaman, idish tovoqlaringizni yuvaman. Dadajon, uyingizga borgan Senga paytim obi mani uyingizda ishlasak ham boraman. uyingga Bitta borib kaskangizni, beton- bitta futbolkangizni kiyaman. Bitta futbolkangizni kiyib bitta ishlasam ham mayli, ko'timga siksam ham mayli. Yas senlarni onangni ko'tiga sikay sendaqalarni bilan. A, bu harromilarni uyingga olib borib bilan beton miton nima qildi ish qilding-ku, og'ziga sikaylar. Ko'tiga sik ishlatganman hammasini. Qo'tag'imni yeganda hammasini videosi turibdi. Ko't va uyimga borib it qilib ishlatganman jalab. Uyimni jalab стройка sini mana shu гандон lar qilgan. Uyimda jalab borku betonidan tortib onasiga aboyigacha shular ishlagan bu qo'toqlar jalab. Bu onangni sikay meni mardikorlarim-ku bular jalab. Qo'toq boshladi. Sikay. Yigit akomdan bitta. Ye. Ey yigit tagom. Yigit tagom jalab. Yigit tagom. Ye jalab. Onasini sikay. Gapirsa, gapiraman desa meni дохуя gap borda. Men jalab xohlamayman-da, jalab urvinim emasda u qo'toqlar jalab men ular gapirsam. Asosda gapni kovoq qilish qilaver, xalq bilish qilaversin. Tamom. Ular o'tish qilyapti-ku. Просто onasini emsa. Tavba qildim, tavba qildim. Aka-uka ikkalasi bilan bittasi обед ga смена bo'lishib olgan, bittasi ertalab, bittasi kechki. Kunda video qo'yishadi, ya. Onangni sikalar shunday qilgan. Man telefonga ne ayb bu? Обед kech Telefoning video ulush qilsin qo'yadilar. deyapti. Onangni sikaylar telefoning ulush qildi deyapti. Onangni sikaylarga telefonga nima ayb bor de. Обед dan keyin akasi, обед dan до обеда ukasi, обед dan keyin akasi ko'tbachchalar. Sikaman bundan keyin onangni sika. O'lagar onang nomiga sikaydi. Bor kechib yubordim, tavba qildim. 200 lamachi jalab bilan onasini sikay borki, ikki dunyo bir bo'lsa ham betingga tik qaramayman, betingga chiqmayman. Birovni to'rsin monetasi ekansan seni narxlaring jalab. Ot qo'taq ekansan senlar borki, olib gruppang bilan. Onasini sikay, Chinor. It katta qilyapsan, tomosha qil. It katta qilyapsan, yana aytaman. Mana shularni o'zi seni onangni xo'rlab sikib so'kib chiqmasa, nima deb so'kib chiqdi bular? Nima deb so'kib chiqdi onasi sikay? Butun народ so'kib chiqdi jalab. Sikay bilan. Bilmayman kimga keldi onasi. O'taman keldim, senga keldim, man. Manga Chinorning kelish. og'ziga qo'ttaqim, sikaveraman Chinor Pinoraga qo'shib. Kelaversin jalab. Oqilov готов onasini aytsin. Kimga keldi? Sunnat aka, sizgami? Любой payt kelaversin jalab. To'kib tashlayman jalab. Manga emas.